Vazirlar mahkamasi huzuridagi ta'lim sifatini nazorat qilish davlat inspeksiyasi viloyat bo'limi, viloyat maktabgacha ta'lim boshqarmasi va hamkor tashkilotlar bilan ta'lim sifatini oshirish yuzasidan o'quv amaliy seminar tashkil etildi. Seminarda maktabgacha ta'lim va tarbiya to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonunining ijrosini ta'minlash, shuningdek, maktabgacha yoshdagi bolalarga samarali ta'lim-tarbiya berish va qulay shart-sharoitlar yaratish maqsadida Vazirlar Mahkamasining 2020 yil 22 dekabrdagi maktabgacha ta'lim va tarbiyaning davlat standartini tasdiqlash to'g'risidagi qarori bilan qabul qilingan ilk va maktabgacha yoshdagi bolalar rivojlanishiga qo'yiladigan davlat talablari to'g'risida seminar ishtirokchilariga batafsil tushunchalar berildi. Viloyatimizda 1693 ta oilaviy, 114 ta katta davlat xususiy sherikchilik asosidagi nodavlat maktabgacha ta'lim tashkilotlari tashkil etilgan. Bulardagi bolalar soni 48646 nafarni tashkil etadi. Mana hozir viloyatimiz miqyosida juda katta seminar trening tashkil etilgan bo'lib bugun. Seminarning maqsad va mavzusi shundan iboratki, nodavlat sektordagi ta'lim tarbiya jarayonlarini samarali yuqori darajaga ko'tarish, sog'lom ovqatlantirishni joriy etish, o'zbek tilida ish yuritishni joriy etish, xodimlar malakasini oshirish hozir birinchi qadam bo'lib, endi mana tuman miqyosida, viloyat miqyosida har bir tumanda, har bir davlat xususiy sherikchilik asosidagi nodavlat maktabgacha ta'lim tashkilotlarida joriy etishni, tatbiq etishni yo'lga qo'yib oldik. Maktabgacha ta'lim sohasida davlat xususiy sherikchiligini qo'llab-quvvatlash orqali maktabgacha ta'lim tashkilotlari tarmog'ini yanada kengaytirishning ahamiyati katta. Shu maqsadda maktabgacha ta'lim sohasida davlat xususiy sherikchiligini yanada rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi prezident qarori dasturul amal bo'lib xizmat qilyapti. Seminarda ushbu sohada tashkil etilayotgan davlat xususiy sherikchilik asosidagi nodavlat maktabgacha ta'lim tashkilotlari faoliyatini rivojlantirish bo'yicha amaliy ko'rsatmalar berildi. Bugungi seminarda o'tkazishdan maqsad viloyatimizdagi davlat xususiy sherikchilik asosida tashkil etilgan oilaviy nodavlat maktabgacha tashkilotlarida ta'lim sifatini oshirishga qaratilgan o'quv seminar tashkil etildi. Asosan o'quv seminarga bugun Vazirlar Mahkamasi ta'lim sifatini nazorat qilish davlat inspeksiyasi tashabbusi bilan maktabgacha ta'lim boshqarmasini hamkorligida seminar tashkil etilyapti. Seminarda bundan tashqari moliya boshqarmasi vakillari hamda davlat xizmatlari markazlar mutaxassislari ham ishtirok etyapti. Albatta, ular o'sha o'zlari bilan bog'liq, o'sha subsidiyalar ajratilishi bilan bog'liq, yaratilayotgan imtiyozlar bilan bog'liq axborotlarni, ma'lumotlarni o'rtoqlashishyapti. Maktabgacha ta'lim sohasiga ajratilayotgan bugungi kundagi imkoniyatlar, yaratilayotgan shart-sharoitlardan unumli foydalanish hozir shu kecha kunimiz eng muhim oldimizda turgan vazifalardan biri. Yig'ilish davomida oilaviy nodavlat maktabgacha ta'lim tashkilotlari faoliyatini samarali tashkil etish, nodavlat maktabgacha ta'lim tashkilotlarida ta'lim sifatini oshirish yuzasidan taklif va mulohazalar bildirildi.